ikkala xonanda shu paytgacha o'zining fikrini bildirishga haqqi yo'q bo'ladi qoida bo'yicha, lekin 3-chi shartda xonandaning fikri bilan ishlashiga to'g'ri keladi. Endi xonanda o'zining fikrini bildirib, kerak bo'lsa injiqligan qilib, lekin sili qo'nishili kerak bo'ladi. 3-chi shartimiz endi 1 minut, vazifa klip. Yangi qo'shiq va yangi klip. Mavzu o'zingizga bog'liq, obyektlar ham o'zingizga bog'liq. Xonandani o'zi endi etadi. Har bitta guruhga beriladigan summa $100. Minimum 2ta obraz bo'lishi kerak, minimum. Xohlasangiz 10 ta qilinglar. Lekin minimum 2ta bo'lishi kerak. Atigi 1 minutlik pastakorlar. Xohlasangiz faqat naqoratdan iborat qilinglar. Xohlasangiz bitta kuplet, bitta naqorat. Mavzuni ham o'zingizlar bilasizlar. Lekin imejchi video xonanda bilan kelishilgan holda hammasi bo'lishi kerak. Kiyimdan tortib makiyajgacha. Ya'ni 2ta obrazdan bitta obrazi turmakor bo'yoqorlar sizlarni imtihoningizlar. Ya'ni body artga o'xshagan bo'lishi kerak. Tasviriy san'atga o'xshagan. Xohlasangiz yuzga nimadir chizasizlar. Xohlasangiz qo'rqinchli nimadir qilinglar. Xohlasangiz Halloween qilasizlar. Xohlasangiz chotchi qanaqadir bir boom fantaziya kerak. Beriladigan hafta o'zi 1 hafta, lekin hozir faxrli inson o'ziga 1 haftaga ulgurmaganingizga maksimum 2 hafta, maksimum. Nima bo'ldi astrologiya? Mana tushib ikkita obraz shundan bittasi body artga bog'liq bo'lishi kerak. Ya'ni turmakor anaqalarga turmakor bo'yoqorlarga bog'liq bo'lishi kerak va o'shanga balki moslashib kiyim ham qilish kerakdir balki deymanda. Я не знаю, может быть, какой-то вампир они создадут, я не знаю. Но лекин уже мусиқага ҳам, ашулага ҳам, матнга ҳам мос бўлиш керак. Чунсалам, ҳаммалар битта жойга ўтириб, битта мавзу, битта кўриниш, яъни иккита кўриниш бир-бирига хос. Хуллас, жуда ҳам мураккаб, яхшилаб ишлашингиз керак бўлади. Сиз кетгуниңизча, ҳар куни булар учрашиб нимадир қилинг-да, чтобы сиз кетганингизда, булар ўша етиб кетган аниқ нарсангизни қилиб туришлигиз керак бўлади. Келганингиздан кейин унгача булар музыка қилиб турар балки, мадур қилиб турар. Shartimizga hali aniqlik 100% kirita olmadik. Lekin klipning kirimsizga kelishgan holda shunchaki adres qoldirilgan bo'ldi. Fasl o'zgartirishimiz mumkin, lekin material o'zi o'zgarmaydi. Men ulgurmayman. 2 haftaning ichida 2ta fasl qilishga o'shaning uchun hozir qolgan pulingizni o'zingiz qo'lingizga. O'z tikasmi? Ana o'z chut-chut qilib. Anaqa otto yuqoridan qilishni. Ot kompyuter bir joyini. Bu yerga 4 dan stavka kerak. O'shanga hozir o'shani qilaramiz. Xullas, tavsiya qilib. Men o'ylayapman, 2 xil obraz bo'lsa-da, sразу sochim. Sariyon qarab, ikkita yo'q, anaqa bo'ladi. Agar iloji bo'lsa videochi bilan maslahatlashish kerak shuni. Video shot studiyada ham. Soch o'n tomoni polni sharqona bo'ladi. Как бы orqadan aylanib и zamonaviy boshqacha stil. Yevropaski bo'lib turib, keyin sal arabcha tempda. Shun kiyim ham o'zgaradi, anaqa variant ham so'ng. O'ynab yurarmikan, o'ynaymayan joyim o'zgaradi. O'ynab yurarsa zo'r chiqardi. Bunga mana bu variant zo'r tushadi o'sha ikkinchisiga. Ana qizigan bo'ladi-da, qanaqadir yulduz rasmini chizib turib, o'sha yorib chiqqanlarmi, qanaqadir nona effekt maket qilish kerak. Maketga vaqt kerak bu. Mayli, zo'r chiqadi, zot effektni chiqadi. Bir kun uxlamasangiz-da. Yasab chiqamiz. Ana unda poqalatadigani bor edi. Shuna qilsa. Qatmishga. Qatmishga. Udarniydi, qanaqadir muzikalar ham shunga mos bo'lsa. Ana nima deymiz? Yig'ib olish. Bugun sizni bitta vazifangiz ham qopti. Yig'ib olish. Endi ko'rsatib berasiz-da, endi sochlarni, unda fon. Bugun sizni rolis qopti. Qarang, make-up ham как
grafika bilan sochitatsiya bo'ladi-da, bo'ladi grafika. Hozir nima dedinglar telefon? Mana shu uzoringiz. Gibrid Yevropa arabskiy. Yo, ertaga aytdi, o'zi kechqurun kelar ekanda, tekstini yozib WhatsAppdan jo'natarmish. A shu yerda yozdi. Ertasiga muzikani o'ylab qilarmishdi, keyin shoirbamga yetiramish. Qattan o'sha shoirbam eshitmasalar qattan o'qadi. Men o'sha hozir aytdim, bugun amallamang, muzikani ham, tekstni ham menga bugun kechqurun jo'natsang edim. Mana shoirbam nomini olib Telegramdan jo'natamanda, yoqsa yoq dedinglar. O'shanda keyin originalni ishga olamiz. Men o'ynab yurganim yo'q deydi. Biz o'ynaymiz. Yo'q, siz siz qaramang, siz ko'p gapiring. Men kecha aytish bo'yicha bugun Samarqandda to'yim bo'lsa, ertasiga erta Toshkentga bo'lamiz debdi menga. Haydab olibdi-ku. Endi Ilhom kelgan. Hayrat akamiz bilan. Yo, sizlarga bilmasdan tushunmaydim. 3-turda pat zakaz ishlash kerak. Zakaz bo'la bo'ldim. Yo, men zakaz qildim-da, endi o'sha hali yoqadimi, yoqmaydimi, yoqmaydimi qolsa. Yoqish kerak edi o'sha. Yoqmaydimi qolsa, yana tapib turib yuzi. Qolsa ko'chib ketadi. Qolib, kanandami, talab qilib. Yo, foydasi yo'q unga. Ikkita turib bo'ldi nima bo'ldi? Demak, bastakorlik bunaqa ketishdi bilmadim. Ulgurmaysizlar, aniq. Itosiga yana bitta qolta minus. Kelmagandi. Uzab ketaman. Bo'pti, o'zingiz qo'yaveringiz, muzikani olmandi. Va monolog kerak edi otdi bizga. Yo, to'g'ri, lekin Muzaffar o'shanda shu Shuhratda deb kechib qoldi. Shahnoz. Yo, menga, bu menga 2 soat 7 o'shanda muzikani jo'natdim WhatsApp, Telegramdan. Xo'p, aytma dedi. Yo, bitta bola jo'natasiz sizga. Mashaqa? O'shanisi ertalab soat 7 da gapdi-da, menga. Mashaqa bizaga ham nima dedi? Bu yaxshi emasmi bu menga? Men o'zim bora olmayman-da, og'aynim ketdim-da. Hamza sport tovarga borib yuringlar. Bu yoqqa borsak, u og'aynisi ham o'zi bilmasdan haqiqatda. Men bilmayman bu tik studiya. Hozir nima berdim, to'g'ri. Studiyada odamni chaqirib. Endi ko'pda. Ikkita qiz begina joyga borib olgan. Qarang, siz fotografsiz-da, men bu qizda pisallilar bilan deb ham kecha olinsa, bo'ylar pas. Olamiz har xil, uch xil to'g'ri. Boshlariga olma daraxt qo'yib qo'ymoqsiz-da? Olma daraxt deyman. Xullas, bu estetik bo'ladi. O'zi hazirga boshlangan o'zi bilan nok. Ha, o'zi mana qilmoqchiman-da, klip olayotganda pastdan yuz ko'rinmaydi emas, osti turadi-da burchida. O'sha tam klip olishadi, tushunmadim nima bu deyshat, hamma joyga ko'rsatadi, ko'rsatadi. Ishora qilib bitta qaraydi-da, keyin tushunarli bo'ladi keyin degan. Olma bir payt. Olma, har bola. Ha, bu ikkinchi o'g'ri qo'lida aksent bo'ladi deb polni. Endi hozir kuryo, na iloch. Mana qara, har bir kraskalardan foydalanamiz. Ekonom bo'lishdi. Ham zato необычный chiqadi. Eski tuski axlatlar, ichida idea zo'r keladi menga. Ham tez, ham arzon, необычныйroq chiqishi uchun. Wave clip bilan kukunni aralashtirib sizib chiqiladi. Variantlarim juda ko'p, lekin ko'ramiz, ulgurarmikinmi, ulgurmasmikinmi. Zulfiya sotong aytdi demanki, gap ta'sir qilib ketdi. Zebo savna qamasding-ku, qanday ideyalar deyapti-da, ijod qilyapsan, debdi. Shu uyg'otib yubordi meni. Rostdan nima qolmoq? Yaxshi tomonga burdi. Endi hozir ashula parod qiladimi, qilmaydimi, men kiyim yaratiraman. Sen tutma, bekor vaqtim ketib qoldi. Hali chunki bunga ham qurishiga bir kun ketadi-da. Jiya pavutina masu. Har xil kan toshlar bor-u. Plastmasli toshlar shakllarini qo'yib chiqaradi. Mana qanaqa narsadan foydalaniladi? Tumacha qilinadigan bor-u. O'sha ichiga qo'yamiz-da, yangi chiniroq vit beryapti. Yo, buni ichidan boshqacha obraz bo'ladi. Bu bitta obraz bo'ladi. Mana shu yechib tashlaydi, o'sha boshqa kiyim bo'ladi. A bu pomoy boshqa kiyim bo'ladi. Hali ko'ramiz, hali o'ylamagan. Mana shunaqa ximikatlar bilan shug'ullanmoqchimiz. Har balodan. Yo'q, hozir qog'ozdan yasapam qilmoqchiman-da, agar pulim yetmasa, o'sha pulim kam qolyapti, juda yaxshi. Biz ekonom qilamiz. Oshga marhamat, keringlar. Yas. Xaylar bilan qaynatib yaxshi. Voy, meni boshimda tupli bo'lgan aka. Boshingga qo'ymagan narsang qolmadi, bilasanmi? Keyingi obraz. U bilasizmi nima degani? Oyoq kiyimni ani balonga qo'ymagan ani Ali, sen menga hozir tushuntirasan hozir menga ma'nosini. Yo'q, yo'q, yo'q. Ana dushmanlarning boshingni ko'taryapsan. Ideying kabi ma'noyi ham xuddi ideying kabi. Hamma dushmanlarimni boshingni ko'taryapsan. Boshingni. Orqamdan g'ibat qilmay qo'yuringlar, yuzimga aytaringlar. Yo'q, yaxshisizlar.
لیکن اسکندر برکت آبسنان و لیکن پلاستر آیا آگه بار کن تیگه باش شنو قیم قزد اوش هم نادم بو بیوکنده مثلا شنو سکواز نگز صوده یعنی بیترا دوی بشارم یه قرار بیو آده خط واده پادشاخت اکین چی کشده یه خلاص آنو یا پشت بلومه اینده بار به آیا آدم صوده کن پریت خیلی نیم هم نقده پریت خوامن آی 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 بودر انتوی سر صوتی یعنی که من ده آقل اوترمون محمد دیم برم نقه اوترمه این نمه بس بود دیم بیو خلا وارم که بیت سوال بیرسن مایلو نگید جورنالیست لده بخواد رانو که هد سر نمه گی ایمینه دید مانیکی ایشلت دیز دوات دیدی مانیکی دیم که مانیکی دیدم شنه قبر دیدم ایر بسه بولد دیدم که بس سیزمین دمیل ارش سیزمین دمیل یاندم ارقر آقا انا انا قا لاج بسه دا ارسه تیپا انا بزن که لینده کب نقنگی جن جن بتا بسه قول یگر دیگه و کب ارکی لارمز ده مز اقل بوزم ازدی بس اقلنم ده می مندی اقل قردم مندی هم قلدم مزه کردم کل باش لردم دیز لب قویدم دیز تخت بور قویدم این ده دعا سرسن چه خدشان یکی که کشه لرمیز ایار لرمیز حبا قدشمهسن باش لرده که در یورسن کل بسه یم سلا کچه بید بر بر یعنی دول که آمد لیه یعنی دیو آقا زفت یه دوخته اکینچه سکر را سکر سکر یعنی به بلکن آمد لی یعنی دیگه آخن زفر بله شو قلی بکن عجایب کن دوست بو یینگی آه یا قلی سر بس دوائی ما یورم بس بزمز ده گلو خیلون رو دم بس نه به فکری لگه تا من که مز آشو یه ماز شو نمی خفلان توک توک داشم خوصا آنقا نما دا شاعر بوش اوقماسی که دو؟ شاعر بس نه. دلی کویاکش ما یانه ده یارقن زفرلر شاکنلی کن عجایب دن دوستلر بگن ینگی یل یردم سنگه شیر بدم بگن یارقنلی سره بز دایما گرامز یوزمز ده گرامز قیقونو اونتامز خواست چوب گرامز ده ریتمی چوب گرامز آسان دارو کیزم عبدالله دوخش سلا تایلی بریله اولی اشت کورله شیرله شایرله شیر یخش شیر کوریله سی من خوزر عبدالله بزارسه ایرتم من سنگه شیر بدتم بکن ایرتم واقعی جدا باشه چو خیلی تاریخم در تاریخم در می بسه یا بزگیر نقا نرس کنیم از خوزر بزگیر چم بومی تول که من نقا سلام پلیس چرچه مردیزم کمسیز اوچه پویزه بولن رو بسکی اکه کمسیز اکه کمسیز اکه کمسیز من تا همالی کم تورت دو خوزه که اکه برمین مر سلام پلیس چرچه من چا من که منو زوکو یاخده یخش قدیش زوکو دهده اشتی کیم بوده بلسه پریچوز کلانه بیت سگه تشانه من قبلا کارانه بلا سل قلامه ده تکو ششی چکر قلب ده اصلا دو کارانه بولد بیت باشده که این معنیم چه خم از ده گلار نو بار بولد این می استیلم نکیب چه خم خونده ده مکیاجم بلوی من نمه خلاص برنچ سی استیلم نبوسی کین سل سال سرینی را کیون چون تونشو بودیات من نمه
لیکن لزومی بودار کریم است. ماش خون گام. اما قراره خن تزیش بلاسن سیس من تزیش ها کی؟ شنا قصیم بولاده. حالا کلیک تو بزنی چی خن خمده؟ اینستاگرام یا کوی دیو چی خون لگی خن خویم؟ لیکن کلیک تو چخمده خن خویم. یا خش دکل میام. شنا قصی بولاد کیم؟ برام تو بده کیم مگه من ایدیم نوگودنی اش لبوتیو. Новогодний, она ханге баш киим болиш керек. А? Ну, в смысле, нака түшөдиган, бе? И такой мында косичка кылып түшүрөмүзмү? Такой не обычно, бир калын каса. Узун кылып кыса ям болот. Менде накаларым бар. Мана ушундайлар узун. Ано, неме? Неме болотту? Одна раз вече. Ушна кала зорде. Ушана не оруп каса кусы болот, как этот, неме дейді? Снегурочка. Ага, за шпион вас так защита. Ну, мама, а ну, стул вот, не ехали, вот пали, трубку закрутится за стыздание, гибер. Террор вот куда вообще, где тут со стеклами, ну, нам бывает. За хамба барабар были, да. И за башки, не надо пить, но мама, да. Что надо путь-то мы? Башки, страхан, салли, کاشی بودن؟ بوگرداشیند سرپ سرپ کشته سرپ لارم کاشی لارم قاب کرد. آیا آیا نه که؟ بتوان باش ساعت نان کی چکم؟ آیا این کار بود دل هر دویم میده؟ تا کلوکی؟ و داد نمکوستن؟ بود بود. بیچاره تو نالار مخمل که تو کی ود؟ کی چریل من؟ Красота, ты же куй. Ай, стонды кит бу клейку? А, клейку. Мани инде, турнолы обштырген кетчен. Анахана командасын ищеды кенеды? Чойраны кен. Бекпағай баскетбол кенеды. Айда, шын ищеды кенеды? 2 сауатты келеман, дуды 2 сауатты телефон қоп. Эртең болсам айдымла, дуды бүгін сарды орып күту атып келеды. Эртеге қаратып акциядамызды, бізе, отолы? Бүгін сарды орып күту атып келеды. Demak, Shoira Otabekovani ijodiy guruhi. Bugun shanba, ertaga yakshanba, ya'ni bir hafta o'tgan yo'q, ikki hafta o'tdi demak. Ikki hafta davomida ertaga po ideya g'oya bo'yicha ertaga majlis bo'lish kerak, to'g'rimi? Shoirani guruhida hech narsa tayyor emas. Yoki nimadir tayyormi? Nima g'oya o'zi? Nima o'ylagansizlar sizlar g'oya? Qo'shuvni men eshitdim, eshitishim bo'yicha Yulduzkor loyihasiga atab etilgan. Nima uchun Yulduzkor? Kim g'oyasi asosida bo'ldi bu? Shoirda biz anaqa Yulduzkor nima temasidamiz? Qatnashamiz-a shu Yulduzkor nimasida? Kastingga shunga? Yo, tushundim. Endi 1 minutlik qo'shiq bo'lish uchun hamma narsa qilish mumkin edi. Muhabbat, ayriliq, do'st, urush. Janjal bo'lmasa dolzarb mavzularni Ebola haqida aytish mumkin edi. Nima uchun? Nima uchun nok to'g'risida aytmadinglar, olma to'g'risida bo'lmasa? Shoira payam aytdilar chunki. A, ya'ni shoirani ham g'oyasi shunaqa bo'lgan. Bizga ham bitta g'oyada. Hozirga qadar nima tayyor? Musiqa bo'lmagan uchun, musiqa men hech narsa qila olmadim, chunki Shoira Petraki. Lekin g'oya bor-ku. Yo, g'oya bor. Elektraki agar. A, siz musiqadan kelib chiqmaysizmi baribir? Siz g'oyadan kelib chiqasiz. Men narsam qildim. Hech bo'lmasa, men nimadir bo'lsin, bir. Bu frizeringi sizdan. Qog'oz bo'lgan yirtilib ketadi, bu yerda siz ham borsiz. Nima ziling? Sochim Yulduzkorga. Men chochim bunaqa emas. Yo, o'sgan paytida. Zakazhite. Videoda bor. Chunki hammasini qarab qoldim. Hamma jarayonlar mana yozilgan, olma, shoira. Jarayonlar. Snegurchkaniki bo'pti keyin. Sal qish bo'lgan. Kim chizdi uni? Men o'zim. Ha, siz ham rassomsiz. Ha. Bir bitta. Ha, demak, bitta obraz bo'yaptimi? Yo'q, harakat qilaman yana bitta obraz qilishga. Prosto yetarli. A, lekin minimum ikkita obraz bo'lishi kerak-ku, polibom. Конечно, варианты купили, но у людей гимнера, чем чаще кино называется, кого варианта купили, да, или треки, в законах еще не мы стыдим, сорчен, раньше музыка кила, да, у нас есть дизайнеры, да, еще не мы с музыкой не харабли, да, да, ты с холобит, ты с нас холомисы, да,
tiksiz, menga yoqmasligi mumkin. Vizajistlar nima deyapti? Vizajistlar nima? Unda anaqa ham bor. Ha, metvar kiyimga qarab, уже birga ishlaymiz deyapti-da, musiqaga qarab. Hozircha biz to'rimiz bo'lib turamiz. No, bekor o'ltirmaydi, shuni qilaman. Hech bo'lmasin. Musiqa borasida biz sal tushunmovchilik bo'ldi. Birinchi eshitdiki, umuman yoqmadi deydi. Keyin yoqdi deydi. Xullas nima bo'pti o'zi? Bastakor bilan nima suhbat bo'lgan? Nima bo'pti? Ha, aytgancha suhbatlardan ko'rishim bo'yicha sizni juda ham topish qiyin bo'yotgan ekan. Hamma narsa sizga taqilganda bilasizmi? Butun boshlik komanda aynan sizga qarab turibdi. Nimaga sizni topish qiyin? Nima bo'pti sizga? Harakat qilmayman, vaqtda. Qo'shig'ingiz tayyormisiz? O'tirsiyonni. Tayyor edi, hozir yana boshlikdan ko'ryapmiz. Necha minutli? 35 sekundli ekan-a, 38 sekundmi? Yarim edi-da. 15 sekundli bo'lganda dod deydilar, kam yetmaydi deydilar. Endi 1 minutli bo'lganda 38 sekund qo'yasizlar. Nima bola bo'lgan sizlarga? Jarayon edi-da, bu mana shunaqa bo'lyapti deb ko'rsatishmoqchi. Ko'rsatishni mana shunaqa yarim ko'rsatib turish shunaqa qilgan. Davom bo'ldi. Nima g'oya sizda? Gulduzkor temasiga mana shunaqa qilamiz deb. Qanaqa? Polnosti. Как хозяйство учитывая. O'zimizdan ikkilam qilash tushadi deb. Yo, mayli, xolasiz Vladimir Putinni chaqirib oling. Men demoqchimanki, menga g'oyani aytvering, men hozir chiqaqqa uni aytvormayman. Menga farqi yo'q, ikkala guruhni ham to'g'risi. G'oyingiz ayting. G'oya yulduzkorday bo'ldi shu, boshqa hech qanaqa emas. Klip qanaqa olmoqchisan deb so'radim. Ko'chada olasizmi, quduq ichiga olib tushib qo'yib, ularni zanjirband qilib qo'yasizmi, yulduzkor deb bitta-bittadan qo'yib yuborasizmi? Xayron joy bor. Ha, shunaqa-da, xudoga shukr. Ko'chada olinmaydi degan. Demak sizlarga 2 hafta vaqt kamlik qildi, lekin yana bitta hafta qo'shib bera olmaymiz, sababi chorshanba kuni Kanizani albom taqdimoti, shundan keyin uchib ketyapti Moskvaga, bo'ldi, bu yog'i yana 1 haftaga uzayib ketadi. Yangi yilgacha cho'za olmaymiz bu narsani. Lekin bir bo'lgan bo'ladi. Yo'q, 2 hafta davomida nima qildinglar? Tushunmayapman. Hop, shoira yo'q bo'lsa. Ish cho'zilib ketdi-da. Ha? Meni deb ish cho'zilib ketdi. Endi nima qilish kerak? Sizda cho'zilib ketgan bo'lsa, nimadir qilish kerak-ku. Gap bo'xonada emas, gap o'sha bo'xonagacha taqamasdan o'sha bo'xonani oldini olish. Keyin o'zi gapirganingiz befoyda. Nimadir qilish kerak, vaqt kam. Yozgan narsa. Biz nima unaqa narsa ayta olmayman mana. Buttani qiyam bor ekan gitara. Yomon yurgan ekan. O'rtada bugun birlik. Nima bor o'zi bularga gastrolda? Vashi hech kimga kerak emas san'atkorlar gastrollarga chiqishadi. Oldin butta qo'ylat o'llaring. Qum bormi? Amerika, Rossiya qilib. Kim bu? Shunaqa. Kim bu? Chiri o'lama, ozmasdim chama. Nima o'zi? Ular bugun yillatsa, men nima qilaman? Qani shuni yozasiz. Meni miyam joyida emas, mendan qopa bu meda. Сегодня голова не работает. Только Boshlansin. Real hayotga boshlanayotgan umidni jonlantirish kerak. Bu Sardor aka, buni oldindan aytib qo'yib hozir. Nima? Jonlansin shu. Kartim xabim. Nima? Jonlansin shu. Qare. Uchiramoni? Uchiri? Nima bo'ldi? Mana qotding. Aka? Mi yaxshi nima yaptı? Tam deyib qo'yar. Onu bilardim, ha. Men bilasan. O'chiring. O'chirdim. Aldamang. O'chirdim. Shiyo, o'chiring. Ma bu kapalaydi. Aka, aytaman.
نادی سدارو نکامس نکامس پوشینگ نمیگه سز نکام خاطر چیو کاردار کنیم ولی نه ها رکه و بیان باش که اوبرز کورسیل بایی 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 نو کالگوت کدی تو رام؟ نه کالگوت که ماسیه که. دوبچو. دوبچو گم ماسیه. ات پال لاس نیوزین گیری تو تو گیاسن. من ماشی وقت من گیده. خاله اگه. نو لیک رای خام بلا مونیس که ایتار بسن. هیچ خانه کار. رای خام بلا مونیس خانه گپره. تو خت بتن ارسی کیم؟ خانه گپره. رای خام مونیس تند بیون سخیم بون ارسانه. بو آدمی که زمان نان کیم نرسه بو. خاله. امی پوفیگو. چطوری؟ Мне пофигу, мне нравится, супер-пупер, э? Харе, ты не хочешь? Харе, Райхон, ки мам на халар бумаге, мам биттан чшкиген он деде, и оно, на мам кину кулин тигиде, как сет голады, юбки сет кали, у нас на пейде, сет кали, это знаете, это за сколько обошлось? Shh, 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 shh,